Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Max Tuning'da Tracker 2 avtomobili. Bu Trackerimizda Zavodskoy Redline, qora rangda. Bu mashinada bir qancha navrotlar qilib berganmiz. Avtomobilning tashqi qismiga va ichki salon qismiga ham o'zgarishlar kiritib berganmiz, navrot qilib. Xo'p, birinchi mana o'rnatib bergan narsamizni orqa qalampirni o'rnatib berdik. Bu o'zi Zavodskoy yonmaydigan bo'ladi, faqat atrijatori bo'ladi, nur tushganda ko'rinish beradigan atrijatli bo'ladi. Buni biz shu Zavodskoy o'zi uchun chiqqan qalampirdan o'rnatib berdik. Hozir podvarnikda yonib turibdi, qizil rangda. Tormozni bosganimizda shu yarkilashadi. Pavorotniki yoki avarinkani yoqqanimizda olovrang bo'lib, yo'ldan bu yoqqa yuguradi. Pavorotnikda yoki avarinkada uni oxirida ko'rsatib o'tamiz. Hozir salondagi o'zgarishlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Salondagi o'zgarishlarimizdan oldin parokka ham o'rnatib ko'rsatib aytib o'tsak bo'ladi. Zavodskoy parok bo'lmaydi, Redline'da ham, boshqasida ham, Trackerlarda mana mana shu parokni o'rnatib berganmiz. Parok juda ham qulay narsa. Ayniqsa mana mana shu katta mashinadagi o'tirayotganda bemalol parok orqali chiqsa bo'ladi. Odamni ko'taradigan original Zavodskoy o'rnatilgan. BMW dizaynli esa. Xudo xolis ko'rinish chiroyli bo'lsin ham. Salonidagi o'zgarishlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir ko'rinib turgan narsa, ko'rib turgan narsalar Malibu 2 rul, abagrevli, Malibu 2 bar, Black Piano bilan Premier barni o'rnatib berganmiz komplekt. Yaqinidan ko'rsatib o'tamiz. Malibu 2 barimizni ustuna Black Piano qilib berganmiz. Plus komplektda elektronik ruchkali torimiz bor, bespravodnoy zaryadkamiz bor. Black Piano ustida Premier Sports komplektda bor. PRNda yozuvlari yuradigan qilib o'rnatilgan. Ko'rasizlar. Qizillari Zavodskoy Malibu'lariga o'xshab yuradi. Bar zavod bo'lib tushgan. Tiptronikasi ishlaydi yonidagi plus minusi tabloda. L2, L3. L2, L3 hammasi xolisi ishlayapti. Parkovka yo'lab qo'ydik mashinani. Xo'p. 3ta knopkali. Bu knopkalarda nima ishlayapti bo'lsangiz, bu knopkalarda sideni abagrevni ishlatib berganmiz. Hozir xromirovingiz tayyor bo'lyapti. Xrom knopkasini ham o'rnatib beramiz. Sizning abagrevlarimizni o'zi Zavodskoy sizningda Trackerda shu Redline'da ham yo'q. Sizning asl abagrev bizni o'rnatib, mana shu bo'lib beramiz. Mana passajir tomonini sizning abagrevi yoqib qo'yamiz. Sizningimiz qiziydi. Xolisi. Komplektida Malibu 2 rul ham o'rnatildi. Rulimiz ham abagrevli. Abagrevni yoqib qo'yamiz. Qulimiz qizib turadi. O'rtada signallari bor, ishlaydi. Bu yoqqa Zavodskoy monitoriga ishlaydi, Trackerda. Bu juda yengil emas, hamma Trackerda ishlatib beramiz. Gazuk, gengsi o'tkazishlari. Orqa lipistoplariga ham balandpas ulangan. Bu yoq tomoniga nima ulangan? Dalni migat qiladi, signal orqa lipistokiga ulangan narsalar. Dalni migat qiladi, signal plus mama knopkalariga menyusining shu nastroykasini ulab berganmiz. Mana. Biroz silib. Tablodagi nastroykasini mana shu ruldan turib boshqaramiz. Hamma ishlaydi, xudo xolis rul. Polni full komplektda. Rulimiz juda qizida, issiq holatga keldi. Ayniqsa hozirgi kirib kelayotgan kuzdan keyingi qish mavsumlarida ayniqsa abagrevli rul juda ham qulay bo'ladi. Sizlar abagrev bilan birga kerak narsalar. Xo'p, pavorotnikni yoqamiz. Qalampirimizni ko'rsatib o'taylik endi. Mana parokimiz. Mana orqa qalampiri mana mana shunaqa holatda yuguradi. O'ngdan chapga qarab. Kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa murojaat qilib o'rasizlar. Chiroyli qilib o'rnatib, ishlatib beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bizdan uzoqlashmanglar. E'tibor uchun katta rahmat.